28 6 5250. Obunachilar, bugun 2026-yil 2 avgust. Yarıma aldınız ama bunu. Abi sen aldın mı? Bunu mu? Cezime gel bu ki. He? 25 deb tursan. Necha zaman berasan bunu? Soramadılar mı? Bak hava bak. Şu akı bakatana gelsen bu baş yaparsın yerge takımı. Kichkina akı bu. Bozorimiz omadli bozor bo'lib turibdi. Mol ham yaxshi tushmaga qaradinglar. Ava bozorimiz tinch, yaxshi. Ajoyib Akşamki savdo bozordan bo'lib- bitta ozroq mı bin? Havo bin yaxshi, tushdi bin mol. Bin tushdi bahor. Mol ham ko'proq ekan bin gördüm bin mol ko'proq. Yo, yaxshi keldi bin mol. Yomon emas. 37 milyon aldın mı bunu? Yine şu öküzü 37 milyon aldılar yine. Toy aldın mı abi? Toy aldın mı? Toy aldın mı? Evet. He? 34 milyon aldılar bunu. Şunu. Eşek süt ekan bu. Eşek süt. Bu 37 yarım arka 37 ekan. Yine. Neresi so'yladi bu? Piknikte soyladı bu. Qaysi kasapxonada? Şehzat soyadı kassa. Yine birini aladi ekan bular hozir ikkini olibdilar. Üçtü. Bugün. Ha, buni ham oldingiz ama. Yine soda ketib yotibdi. Qachon so'radingiz? 37 so'radingizmi? 237 so'rabdilar, bermabdilar. E buni necha so'rabdi qarani? Qarani necha so'rabdilar? 70'te ölçüp verecek mi? 70'te. Soyup emez 70'ten teraziye veresi mi? Shuni 26 ga so'rabdilar, bermabdilar shuni 200. 26 million so'rabdilar. Bu chizim ekan Musa? 26 so'radilarmi? 23. 23 so'radilarmi? Bering yaxshi unda. Ha? Dim semiz ekan axı bu. Ariqroq ekan, ariq. Aldingmi? Alacak o ağa beri. Ber axı. Ulu- Ağa 20 23 20 24 be, 100 so'm o'tsinlar. Ber. Xayrını. Xayrını o'tadilar jo'ra. Öte mi? Atımız yüzde. He 100 som 50 som. 400 oldu bu. Bering axı usta. Oldu jo'ra. Qo'ysang 100 so'm uchun ketmasan. 180 so'm bo'ldi ha? 180 so'm yo'q. Ben kilodan ketasan. Yok. Hozir 200 mashin bu. Maaşıyla maaşım. Maaşıyla gider. Yaxshi obadadan olib boring anamni tortib ketaman qo'ysangiz aytganlariga bor bu. Ey bu. 100 som 50 som demay jonima qo'ying ey. Ey xayr ko'rsak ana olib borib boqchakmiz buni. Buni olib borib qo'yacakmiz. 25. Necha berasan buni? Ha? Orla qara, qara kimki bu? Birozcha karanchasi ekan bu? Yoshmisan? Ha? 23. 23. Oyda bir oy 12 oy bo'ladi bunga. 5. Necha so'm berasiz buni? Kançalı kummadını kadar. 21 son bu. 21 so'm. Derri. Darrov. Necha so'm berasiz buni? Necha so'm? Sonra tuttular. Az gene bunun üstüne. Necha so'm berasiz shunda? Bunu yarından ötse verem 18'de. Tel hazır da verem. Bu yana bering so'ra. 200 shuni. Necha so'm berasiz buni? 16 olsa veremem. 16 bo'lsa berasiz, ha? Sen niye veremem? Necha so'm? Musa aka? 10 olsa verecekler. Arzon-ku. Ben orası gideceğim yok. Edecek işim şu. Kalasa yese içse kalanı yemese içtim bağırda satamam. Sentli benim yine. Bir mol arzonmi Musa aka, qimmatmi? Mal pazarı mal kımmatta suda yok. Ha, Kımmatta su yok. Bu adada altı Bir suda yo'q deng. Hava suda sus. Ya kun turibdi, ya, olib turgan odam ham yo'q. Altı adam yok. Şimdi bir Kime karasan? Avgust ayı kontrakt ölecek. Ha. Vallahi mektebe gitse kim bakadı bunu didan muallara gelip satadılar. Ya bu xo'sh mol bor ekan birdan. Mal almadılar belki. Kichkina tanalar ko'p tushgan, olib turgan odam yo'q, turibdilar yana. Suvda yo'qolib qolibdi bu. Odam kamroq. Mol ko'p tushgan. Oluvchi yo'q, oluvchi. Yine. Oluvchi yo'q bu. Necha so'm ekan? 11 ming so'mdanmi? 10 million, yine 7 milyon unazını. Ha, har xil, farqi 10 million. Ey, olib turgan odam yo'q edi, ha. Chemak, yana turibdi odamlar turibdi yana. Kimga qarasang xafa. Ha, desa molni sotibmadim, deb turibdilar. Aytaman. 32 aytib turibsiz, ay. Bolasi Bolasi xonajin. Munojin ekan. Chachishgan. So'radilarmi? So'rab turibdilar. Nechaga? 27, 28. Bering. 95'te Ha. 939 50 60. Telefon urib boraveradilar shunda. Adres neydi? İsmail Eşan. 8 oy ekan. 26 millionda turibdilar shuni. So'radilarmi? Nechaga? 22 olma. 22 yarma so'radilarmi? 8 ming so'm mana. Bolasi o'kicha ekan, a? So'radilarmi buni? Nechaga? 32'ye verasem. Ber 32. Yine kamon sotib. Kamon so'radingmi? Ber pulini, ber. Pul. Ber ana. Başka bir anası bilmem. Al. Tut. Kimden kengeş alsam kengeş. Necha so'rading Kamoljon? 32. Bermadilarmi? Ben aldım. Shuni 32 so'rabdilar, bermabdi. Yana bolasi yana. Necha so'm berasan buniki? Ha. Aytganing? Necha so'm berasan? Ha, 35 bo'lsa beradi ekan shuni. Obunachilar kelaverasizlar. Bir mol ko'p tushgan. Pul alsanız. Ağlap çıkartılan.